Xo'p, qani ko'ramiz. GTS transition qilib ko'ramiz. Bu uchun hozir bizga chiroyli fon kerak bo'ladi. И mani fonim mana bunaqa. Hozir shuni to'g'rilashim kerak. Birinchi tok pechkani olib tashlashim kerak. Вроде норм. Menga hozir vilka kerak ekan. Bir minut kutib turinglar, hozir olib kelaman. Qimirlamanglar. 2 hours later. Men keldim. Endi o'rganishimiz kerak. Qatib pishirib beraman. Короче, hozir test qilib ko'ramiz. Планшетim uchib ketdi vilka. O'xshadi. Endi tezgina makiyaj qilishimiz kerak. Avval toner sepaman. Menda XSY ekan. Namlantirish uchun Toride'ning kremini suraman. SPF ga surmayman, tir-tir cushion suraman. Ichida SPF 40 plusi bor. Kimga o'xshab qoldim topinglar. Bo'yanib keling. Tayyorman. Может, fonni o'zgartiramiz. Watch this beat go, we hooligan. Qolgani profilimda yana qaysi trend qilib ko'ring.